Salom, yaxshi qiz. Salom. O'zbekmisizlar? Ha? Men sizlarni bilaman. O'zbek yigitlari chaqqon, chanqoq, mard va jasur biladi. Ha, shunaqa, shunaqa. Necha yildan beri frontdasizlar? Qancha bo'ldi? 3 yildan beri, 3 yil. 3 yil. Shunaqami? Bilasizlarmi, menda bir narsa bor. Nima? Sizlar xohlaydigan, sizlar sog'ingan, sizlarni tushlaringizga kiradigan narsa bor. Xohlasanglar, beraman. Nahotki sizda nos bo'lsa? Nima? E, pire.